hayotning bir daqiqasida talaygina xayrli ishlarni qilish mumkin ekaniga amin bo'ldim. Masalan, Qur'on oyatlarini o'qish, har bir oyatda o'nlab harflar bor va shu harflarning har biriga 10 tadan savob berilsa, 100 lab savobga ega bo'lasiz. 100 marta subhanalloh va bihamdih desangiz, 1 daqiqa vaqtingiz ketadi. Holbuki, subhanalloh va bihamdihni aytgan odamning gunohlari dengiz ko'piklari miqdoricha ko'p bo'lsa-da mag'firat qilinadi. 1 daqiqada bir kitobning 4 sahifasiga ko'z yugurtirib chiqdim. Fotiha surasini ichimda tezlik bilan 1 daqiqada 7 marta o'qidim. Ba'zilar Fotiha surasiga beriladigan qilar ekanman, sizga umringizning 1 daqiqasi qanchalar qiymatli ekanini aytmoqchiman, xolos. Uni zikr, tilovat, duo, tafakkur, mutolaa va ta'lifga qiyoslab ko'rilsa, juda ham katta narsa raqamlarni ifodalaydi. Birgina daqiqa sizning umringiz, fikringiz, tushunchangiz, xotirangiz va hasanotlaringizga ko'plab narsani ziyoda qilishi mumkin. Bu 1 daqiqada unumli foydalansangiz, o'z o'rningizga sarflasangiz, shundagina amal sahifangizga yoziladi. O'ylab ko'ring, qancha daqiqalarimiz, soatlarimiz, kunlarimiz, oylarimiz, hatto yillarimiz bekorga ketmoqda. O'yin kulgi va keraksiz narsalar bilan o'tmoqda, ishsiz yo'q bo'lmoqda. Koshki bu vaqtlarni zoya qilgan odam foyda ham zarar ham ko'rmasa, salomat bo'lib qutulib qolsa. Yo'q, u buning aksi o'laroq, ana shu vaqtlarni gunoh va xato ishlarni qilishga sarflamoqda. Alloh o'zi yordam bersin. 1 daqiqada la ilaha illalloh vahdahu la sharika lah, lahul mulku va lahul hamd va huwa ala kulli shay'in qodir deb 20 marta aytsangiz bo'ladi. Uning savobi esa Ismoil alayhisalom avlodidan 8 tasini Alloh yo'lida qullikdan ozod qilish savobiga tengdir. Yuqorida aytib o'tganimizdek, 1 daqiqa davomida Ixlos surasini 20 marta o'qish mumkinki, bu Qur'oni Karimni 7 marta o'qib chiqish ajriga tengdir. Chunki Ixlos surasi Qur'oni Karimning 3dan 1iga to'g'ri keladi. O'ylab ko'ring, qancha vaqtingiz bekor ketyapti. Qancha savoblardan mahrum qolibsiz? Qancha onlaringiz mishmish, g'iybat, chaqimchilik, g'alamislik, oxiratdan g'aflatda qolish, behuda ishlar bilan mashg'ul bo'lish, bekorchilar bilan birga o'tirish bilan o'tib ketibdi. Ta'lif olamiga kelsak, 1 daqiqada xotiringizdan 4, boshqa bir kitobdan esa 5 satrni, ya'ni taqriban 1 sahifaning 3dan 1ini yoza olasiz. Agar bir kunda 5 satr yozishingizni faraz qilsak, 1 oyda 5, 1 yilda 120, 10 yilda esa 1200 sahifani to'ldira olasiz. Bu taqriban Alloma ibn Qoyyim rahmatullohi alayhining Zodul Ma'od yoki hech bo'lmasa Hofiz ibn Kasir rahmatullohi alayhining tafsiricha hajmda bo'ladi. Agar har kuni 1 daqiqada 20 marta Ixlos surasini o'qiy olsangiz, 1 oyda 600, 1 yilda esa 7200 marta o'qiy olasiz. Bu esa Qur'oni Karimni 2400 marta o'qish ajriga tengdir. Men o'zim she'rning bir baytini 1 daqiqada 20 marta takrorlab yod olishni sinab ko'rdim. Demak, agar har kuni hikmatli she'rning bir baytini yodlashga odat qilsam, 10 yilda 3600 baytni yod olar ekanman. Holbuki bu baytlar siz uchun majlislaringizga fayz, nutqingizga hikmat va tilingizga boylik bag'ishlaydi. Sallallohu alayhi va sallam lafzi bilan payg'ambar alayhisalomga 1 daqiqada 50 marta salovat aytishingiz mumkin. Bunga mukofot o'laroq Alloh taolo sizga 500 marta salovat aytadi. Chunki siz tarafingizdan aytilgan bir salovat 10 barobar savob bilan taqdirlanadi. Yengil, farz va vojiblarga rioya qilingan, ruku va sajdalarda 3 marta tasbih aytishga cheklanilgan bir rakatni 1 daqiqada o'qiy oladigan odam bo'lsa, u har kuni 2 rakat zuho, choshgoh namozini o'qsa, 1 yilda 700 rakatdan ko'proq namoz o'qiydi. Har bir rakatda 2 sajda bo'lsa, 1 yilda choshgoh namozining o'zida 1400 dan ortiq sajda bo'lgan bo'ladi. Buning uchun uning kundalik hayotdan 2 daqiqa kifoya. Sahih hadisda siz Alloh uchun 1 sajda qilsangiz, Alloh bu sajda bilan maqomingizni 1 daraja ko'taradi va bitta gunohingizni kechiradi deyilgan. Demak, 1 daqiqada Robbingizni rozi qilishingiz, gunohlaringizni o'chirishingiz, Alloh huzurida savoblar olishingiz va uning huzurida o'zingiz uchun zaxiralar tayyorlashingiz, yozishingiz, ta'lif qilishingiz, yodlashingiz, layoqatingizni o'stirishingiz, bilimingizni ko'paytirishingiz, virt kundalik vazifangizga rioya qilishingiz, madaniyatingizni boyitishingiz, bilimingizni kengaytirishingiz va mahoratingizni turli narsalarda oshirishingiz mumkin ekan. Do'stim, ularning barchasi himmatga bog'liq. Alloh taolodan himmatlarning o'lishi, g'ayratlarning sovishi va tabiatlarning xasisligidan panoh so'raymiz. Bugungi